Yo, bu AppCenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi? Muhimi, o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring. Assalomu alaykum. Kechirasizlar, videoni obloshkasini shunday qo'yishga majbur bo'ldik. Da, taksistlar Moskvada besh qolish ehtimoli katta. Nimaga deysizmi? O'tirib oling, video uzoq emas. Hattiga 4-5 minut. Onu sizga tushuntirib beraman sababini. Birinchi sababi kecha Yandex uje bespilotni taksilarni sinovdan o'tkazishni boshladi. Ya'niki Moskva ko'chalarida tez orada shopirsiz mashinalarni ko'rish ehtimoli juda ham baland. Sababi nimada? Sababi bespilotni taksilarni ishlatish vigidni. Qaysi tomonga vigidni? Konechno pul tomonga. Hay mayli, taksilarni bir tarafga surib qo'yamiz. Ikkinchi yangiligimiz Kamaz firmasini bilasizlar. Kamaz O'zbekiston Tojikistonda juda ham ko'p gruzovoy mashinalar chiqaradi. Rossiyada esa Kamaz firmasini siz Kuk avtobuslarda ko'rishingiz mumkin. Moskvada, Piterda yoki shu shaharlar, boshqa shaharlarda ham Kuk avtobuslarini emblemasiga qarasanglar, otning emblemasi i Kamaz deb yozilgan. AppCenter bilan biz bitta zdaniyadamiz. Ular 5-chi etajda, biz esa 3-chi etajda. Bu aviakassadan O'zbekiston, Tojikiston, xullas butun dunyo bo'ylab bemalol avia chiptalarni xarid qilishingiz mumkin. Hozirgi kunda aktualni mavzulardan bittasi bu kirdi chiqdi masalasi. 12 ming rubl, 10 ming rublga 3 kunga, 3 sutka qiynalasiz. A biz berayotgan taklif 1 sutka bor yo'g'i 6 ming rubldan boshlanadi. Borib kelish. Telefon raqamlari ko'ryapsiz ekranlarda. Qayerda joylashganimizni bilasizlar. Tez mavzudan kelib biletlar xarid qilinglar. O'sha katta korporatsiya Kamaz furada Moskvadan Piterga yuk jo'natdi. Furani boshqaradigan ham bespilotnik, ya'niki iskustvenniy intellekt, kompyuter boshqaryapti. Kamaz bexato, qoida buzarsizlik bilan kilometr skorishni oshirmasdan vaqtida Moskvadan Piterga yetib bordi. Qarabsizki, taksistlik i dalnoboshchilik ertami kechmi уже kompyuterlashib, kompyuter qo'liga o'tadi. Umuman odamlarni qo'lidan tortib oladi deb bo'lmaydi. Baribir iskustvenniy intellekt, u bespilotniklarni baribir biz ustanovka qilamiz, baribir biz ta'mirlaymiz, biz yasaymiz, biz boshqaramiz. Shuning uchun kim taksida ishlaydigan bo'lsa, kim dalnoboshchik bo'lib ishlaydigan bo'lsa, akala, ukala, yoshingiz katta bo'lsa, farzandlaringizga yoki jiyanlaringizga, o'zingiz yoshingiz yosh bo'lsa, hozir ayni vaqti mana shu sohalarda o'qib, o'rganib biron mutaxassis bo'lish. Mani sizlarga taklifim Moskovskiy avtodorojniy institut MADI universitetida именно elektromobil, bespilotniklar, bespilotniklashtirish, shu bespilotniklarni qanday boshqarish, ular qanaqa sistemada boshqariladi, elektromobillar qanaqa zaryad oladi, zaryadni stantsiyalari qanaqa, qanday ishlab chiqariladi, qancha turadi, ana shular to'g'risida juda ham fakultetlari ko'p. Sizlarga aytmoqchi bo'lganim, zamonga qarab oyoq uzatinglar. Bugungi ishlab turgan ishingiz ertaga kerakmas bo'lib qolishi mumkin. Bugungi ishlab turganingizni ertaga tortib olishlari mumkin. Shuning uchun hozir ishlab turgan joyingizdan kamgina vaqt ajratib, MADIga o'qishga kirish hech qancha pul turmaydi. Yillik kontrakt narxlari 70 ming, 80 ming xolos. Benzin solyarkalik dvigatel yoki elektromobil dvigateli. Benzin solyarkalik dvigateli ichida kalit buralgandan keyin 100 dan ortiq mexanizmlar ishlab, 100 dan ortiq operatsiyalar bo'lib, kim mashina yuradi. A elektromobilda unday emas. Elektromobilda все просто. Knopka bosiladi, batareyadan zaryad motori keladi, motor yonadi. U juda ham prosta qilingan. Uni tushunish, uni remont qilish, ta'mirlash qiyin emas. O'zbekiston ham uje xabarlaring bor, Koreyadan, Xitoydan elektromobil mashinalarga to'ldi. Mani o'zimni yana bir qiziqqan yo'nalishlarimdan biri bu zaryadni stantsiyalar o'rnatish. Hatto bir 20 ta zaryadni stantsiyangiz bo'lsa, hozirgi kunda 20 ta propan zapravkangiz bor degani. Zapravkadagi ochirtlarni eslaysizlar. Zapravkasi bor odamlar qanaqa puldorligini ham bilasizlar. Shuning uchun aziz yurtdoshlar, kim agar mashinaga qiziqsa yoki mashina sohasida razvivatsiya qilmoqchi bo'lsa, mana sizga taklifim MADI universitetidagi men boya aytgan fakultetlarim. A fakultetlarni to'liq nomi, narx-navosi, kirish shart-sharoitlari, sanalar, qaysi vaqtda imtihon, qaysi vaqtda dokument topshirish kerakligi haqida hamma ma'lumotni men Telegram kanalda qoldiraman. Telegram kanalga o'tib shu fayllarni skachat qilib olishlaring mumkin. Hammalaringga katta rahmat. O'ylayman video ozgina bo'lsa ham foydali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Yo, bu AppCenter. O'qiysizmi, o'qimaysizmi? Muhimi, o'z hayotingizni o'zingiz boshqaring.